Salom hurmatli tomoshabinlar. Ushbu roligimiz orqali taniqli o'zbek filmlaridagi qahramonlarni o'z ovozi bilan jonlantirgan sevimli san'atkorlarimizni birgalikda eslab o'tamiz. Bitta qozonning o'zida 30 ming, ikkita qozonni qaynatadigan bo'lsa 60 ming, uchta bo'lsa 90 ming. Millioner bo'lib ketdim. Ha! Xotin! Nega baqirasan? Men endi baqirma. Uyni saroy qilib yuboramiz endi xotinjon. Shunaqangi dang'illama uy qilib yuboraylikki, hammani havosi kelsin. Xotin, pul ko'p, uni tashvishini qilma. Bu yog'ini akang qarag'iga qo'yib ber, men bor. Abdullajon, shakarsan, shakar. Hattadan. 3 so'm, 3 manat. Dalaga dori sepilgan. Bunday qilish mumkin emas. Odamlar nega bunga e'tibor berishmaydi? Selitra. Zaharli. Selitra. Hayot uchun xavfli. Mantiqsiz. Mantiqsiz. Inson hayoti jumboq. Uni yecholmadim. Yecholmadim. Ochig'ini aytsam, qo'rqoq emasman. Kamina qo'lib gul sartaroshlardan. Ayollar prichyoskasi bo'yicha mukofot olganman. 1970 shu yili olganman. Iltimos qilaman, o'rtoq taksichi. Ko'cha harakati qoidalariga rioya qiling. Kechirasiz. Sal xayolim qochibdi. Taksichi men sizga aytsam. Xayol surmay, yo'lga qarash lozim. O'tin olib ketayotganingiz yo'q. To'g'ri, siz haqsiz-u, lekin men taksichi emasman. Kimsiz bo'lmasa? Arxeologmisiz? Haligi kavlab yangi shahar topadigan. Arxeologmi? Chekish mumkin emas deb mana yozib qo'yilmagan. Chekaveraman. Qanaqa tomosha olib keldingiz kino chaka? Ozod aka izda istagan kinoingiz bor, qanaqasi kerak? Zerikarli bo'lmasa bo'lgani. Juda sozda, sevgiga qalaysizlar? Rost mana sevgi bo'lsa yo'q demasdik. Bizda qaldaksi bo'lmaydi. Ko'ramiz. Kecha kelolmaganim uchun bir qoshiq qonimdan keching. Tuzuk, qahr qatolardamas ekansiz. Qarang-a, bosmachilar avlodidan ekanligingizni bilib turib kelib o'tirman. Agar birontasi ko'rib qolsa, ertaga butun xonaga nog'ora qilib keladi. Muallimim boray. Oyim birdan yonarsa taylab yuborganlar. Hali qachon bulgiraman bilmadim. Ishingiz bitgandan keyin kinoteatr orqasiga o'ting, iltimos, hech kim yo'q joy, kutaman sizni. Yulduz aka, chiyom soppaso. Dadamlarning ahvollari jato. Nima qildi dadangga? Dadamni tanishsizmi o'zi? Yaxshi taniyman. Yaxshi odam, to'g'rimi? Yoki yoqtirmaysizmi? Yo'q, nimaga? Ukam Zokir bilan meni bir marta ham chertmaganlar. Ovqatga ham injo'li qilmaydilar. Yoshliklarda ko'rganmisiz? Yo'q. Hattay. Qayerlar bezovta qilyapti? Uxlamanglar. Kechasi bilan uxlamanglar. Bu yoqqa og'aninglar, bu yoqqa og'aninglar. Ko'zlari ketsa, bolalarim, yolg'izman, yolg'iz dedilar. Agar siz shuni istasangiz, agar to'ygan bo'lsangiz mehrimdan, muhabbatimdan. Qani qizalog'im ayta qol, qaysi biri yoqdi senga? Sarkarda bo'lsa kerak, ha? Jo'jo xo'rozga o'xshamay o'lsin. Sarkarda emas, qo'rqoq u. Unga men emas, tojitoq kerak. Savdogarmi bo'lmasa? Voy, o'sha so'ksa ula? Shahzoda Sherzod kelishgan yigit. Hali meni shunaqa sevar ekansiz-da. Kim sochib qo'ysa, o'shanga bermoqchisiz. Yaxshi. Hamma aytganlaringizga ko'naman ota, ammo meni ham shartimni bajarishga so'z berasiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi. O'zi cho'chitib yubordim. Voy, hammayog'im chang bosib ketdi-ku. Yo, nega baqirib qolding? Nima, umringda jin ko'rmaganmisan? Ko'rmaganman. Yo'q, unda ketarishib qo'yaylik. Yaqinlashma unga. Nega xolajon? Mendan qo'rqmanglar. Mening ismim Bahodir Rustam Tilshod ibn Sodiq. Yoshim 25 mingda. Ma'lumotim oliydan oliy. Otay shahrgarman. Men 7-chi jin lavozimda ishlardim. Ba'zi sabablarga ko'ra bo'shatib yuborishdi. Qisqasi endi erkin qushman. Bilasanmi, Roza, bugun kechasi tush ko'ribman. Esimda yo'q. Yo'lda turibmanmi? Yo daladami? Osmonni qop-qora bulut qoplagan, hamma yoq simsiyo. O'zim esa muz ustida yurib ketayotgandekman, lekin bir qadamam jilolmayman. Qo'rquvdan baqiraman desam ovozim chiqmaydi. Uyg'onib ketsam tomog'im qo'rqishib ketgan.
Bu tutan soypadan onu kaltıraydı. Neki bunu diye düşkördüm iken. Doğru ki bu seler hazır damal etken baytamaz. İmkanı bari çi kopra işlep tamaşı bilirlerine bu kışına alış gereği dediler. Bu masa onu tıvarışadı. Karkolda indi bu kışına da uçraşmasak gerek. Başımdan zar saçı varsayan bir yerlerine kayıtıp gelmeyemem. Pardon, rosa ter töktük. İndi ilim marifat yolda kandı bir faydalı iş kıldım bilmeyemem. Talabalarım Fransız türde mapaslanını okuydu mu, yok mu? Lekin pardona ke degen unvanga. Halalıge buldum. Barbur sizdeki seyir gayret adamge bu yerler torlik kıladı. Ne madediyiz Hasan eke? Ama pardon. Hatırın bala miyesi çaydı. Nimalarga qodir ekanligimni hali shaharga borganda ko'rsataman. Biz ham 1-2 yildan keyin shaharga ko'chib boramiz. Hammana bu boshqa gap, bu boshqa gap. Lekin hozirdan harakatingni qilaver do'stim, keyin xursand bo'lasan. Ada, axir unga ozmuncha pul bermadingizmi? Bolani bir og'iz gapi bilan doktor ketaveradimi? O'zbekistonda eng mashhur vrachlardan uni qabuliga odamlar oylab navbat kutishadi. Amaki, siz ham gapirsangizchi. Nima? Nima qildi bolasi bo'lmasa? Nima qildi? Mana Mashrab akaning ham bolasi yo'q. Mashrab aka? Shahnoza. Nima Shahnoza? Doktor ketib bo'ldi-ku.